Semiz bolsa da, mazza da, yüzü tola sepil bolsa, lajımız saç yok bolsa, ha? Mazza da. Kechirasiz, hali yaxshi qiz. Nima yaxshi qiz? Tanishga boshqa bahona topa olmadingizmi? Hozir indamasam soat so'raysiz, keyin nomerimni so'raysiz, gul ko'tarib olganingizga o'layman. Hozir nomerimni bermasam, keyin mahallamga borib, orqamda o'yinni bilib olasiz. O'yinga qayta-qayta borib, sovchi yuborasiz, sovchi yuborasiz. Birinchisiga rozi bo'lmayman, ikkinchisiga ham rozi bo'lmayman. Uchinchisida balki rozi bo'lishim mumkin. Keyin bu dabdabali to'y qilasiz. To'rtta farzandimiz bo'ladi, keyin Antaliyaga, keyin Dubayga borasiz. Bunaqa bo'lgandan keyin balki rozi bo'lishim mumkin. Nimaga rozisiz, katta qolasiz, divaniga suyanganda suyanmayman-li bunga demoqchiman. Gapirmam bo'lmay qoladi. Xo'p, xo'p, uzr, bilmabman. Bilasizmi qanaqa mali bo'ladi? Aristokratlar shouga qo'yilgan 5 ta mali bu. Naq 4 tasi. Ertaga yana bitta olamiz, ertaga uzib boshlab yuboramiz bir kundan keyin. Garant 400 ming, kutilayotgan natija 600 ming. Kim o'zining Instagramni, Telegramini jonli obunachilar bilan boyitmoqchi bo'lsa, mana bu raqamlarga qo'ng'iroq qilib joyini band qilyapti. Shu strik homiylar biladi, kim voqlikdan o'z joyini band qilsa, tepa qatorlarda turadi. Naq 5 ta mali bitdi-ku. Bu bilan prognozni nima o'tkazib yuboramiz? Bu aristokratlarning bu yil hisobiga oxirgi shou. Patlishni hozircha mana shu videoga like bosib, video ostiga maksimal do'stlarni bergan do'stlariga bang'illatib yuboryapti. Mali buni yutib oladi-da. Qo'pa qildim hozir qizlarga. Hayronsiz, xayoli qayoqda? Gapirmay qoldi. Uylanasiz, balo qilasiz, battar qilasiz. Haligi yaxshi yigit. Soatingiz necha bo'ldi? Ha? Ish portlasin bom-bom.